Assalomu alaykum hammaga, ko'rib turganingizdan xursandman. Bugungi videoda 21 yilga qo'yilgan maqsadlar haqida va o'tgan yilga qo'yilgan maqsadlarni tahlil qilib chiqamiz. Va yana bitta yangilik, o'sha kanalimizda 1000 dan ko'p obunachiga erishdik. Bu haqida ham qisqacha to'xtalib, umumiy gaplashib ketamiz. Video qiziqarli va foydali bo'ladigan bo'lsa, oxirigacha ko'rsang. YouTube haqida gaplashadigan bo'lsa, o'tgan yilda 30-29 dekabr kunlari, oxirgi kunlari 1000 dan ko'p obunachi bo'ldi. Buning uchun hammaga kattakon rahmat aytmoqchiman. Har birta obuna bo'lgan, ko'rayotgan, kommentariyada yozayotgan va like bosayotganlarga. O'zi bu obunachilar soni nimaga kerak deydigan bo'lsa, ko'radigan bo'lsa, o'sha kommentariy yozgan yoki obunachilar soni ko'payotganini ko'rib, odamga motivatsiya bo'ladi. Bu birinchidan, ikkinchidan kim qaysidir biznes egasiga borayotganda bu mana shuncha obunachilar sonim bor, shuncha auditoriyam bor, har bitta videoyimni shuncha prosmotr bo'ladi, odamlar shuni so'rayapti deb oldiga borganda ular ham rezultatni sonlarni ko'rib yangi yo'llarni ochib beradi. Shu tariqa kanal o'sib kuchliroq, yengiroq materiallar, yengiroq videolar chiqib boshlaydi. Hozirgi kunda 5-6 videolar bor, 8000 dan, 5000 dan, 7000 dan ko'p prosmotrga o'sha kanalimizni bo'yotdi. Kattakon rahmat hamma ko'rganlarga, kommentariy yozayotganlarga ham. O'rtacha videolarni, har birta chiqayotgan videoni 4-5 kun orasida 90-100 ta odam ko'radi. Har safar ko'radigan, like bosadigan insonlar. Ularga ham kattakon rahmat. Shuning uchun bu yilgi o'zi o'tgan yil bundan maqsad qo'ymagandim, 1000 obunachi bo'lish. Maqsadim shu 100 ta video qo'yish edi. Shundan adashmasam 58 ta yoki 60 ta video qo'ydim bir yil davomida. Kanalim ochilganiga 2019 yil noyabr oyida ochilgandi. Va shunchaki qiziqish bilan sayohatga chiqqanlarim va ikkita gaplarni qo'yib borib, o'zim uchun tajriba sifatida boshlagandim. Va hozir shuncha odamni ko'rib, ancha-muncha odamlar Telegramda yozishadi. Shu maslahatlar bilan yoki takliflar bilan chiqishadi, ularni ham ko'rib, yanada ko'proq video olishga mani undaydi. Umumiy aytganda, bu yilgi maqsadim ham o'sha 100 ta videoni qo'yish bir yil davomida va kanalni bu asosiy maqsadim emas, shu 10 000 ta obunachigacha ko'tarish. Bunga o'sha sizlar ham yordam berishingiz mumkin. Ko'rayotgan boshqa videolarni o'rtog'ingizga yoki boshqalarga tavsiya qilib berishingiz mumkin. Kommentariy yozsangiz, o'sha videoni popularniroq qilishga, boshqalarga ko'rsatishga yordam beradi. Like, obuna bo'lish va shu kommentariy hammasi YouTube algoritmini ishlatadi. Va bu yildan boshlab kanalni sal reklama qilishni boshlamoqchiman. Masalan, qiziqroq video chiqsa yoki mehnat ko'proq videolar chiqqan bo'lsa, o'sha qaysidir gruppalarga reklamani zakaz qilib yoki kimlar bilandir kollaboratsiya, o'sha birgalikda videolar olib, qiziqarli kontent bilan o'sha boshqa auditoriyalar bilan ko'rsatib, shunchaki reklamani berish niyatim bor. Bu ham tajriba uchun. Bular keyingi oilaga qo'ygan maqsadlar. YouTube haqida gaplashib bo'ldik. Qisqacha 21 yilga qo'ygan maqsadlarim o'tgan yilgidan uncha ko'p ajralmaydi, chunki o'tgan yilga qo'ygan maqsadlarim yarmidan ko'pini deyarli bajarmadim. Birinchi sabab bu karantin bo'lishi mumkin, chunki ishlar to'xtadi, sayohatga chiqadigan joylar to'xtadi. Chunki 20 yilga qo'ygan maqsadlarimda o'sha boradigan joylarimiz spiskasi bor edi. Toqqa 3 kunlik tog'larga chiqish, boshqa davlatga chiqish va hokazo. Ular amalga oshmadi. Bitgancha har yili yil oxirida yil boshida o'zimga maqsad qo'yaman, har xil yo'nalish bo'yicha. Birinchi yo'nalish bu materialni yo'nalish. Masalan, ko'rinadigan narsa sotib olaman. Televizor bo'lishi mumkin, telefon, bilan mebelmi, uy joy olish, mashina pulga taqaladigan maqsadlar. Ikkinchisiga qo'yadiganim bu sayohat. Sayohatni yaxshi ko'raman, shuning uchun sayohatga boradigan joylarimni, taxminiy joylarni spiskasini qilib qo'yaman va 10 ta kichik sayohatlarni aytib qo'yaman. 5-6 ta katta sayohatlar tayyorgarlik kerak bo'lgan va 10 ta kichkina. Uchinchi aniq qiladiganim qo'yadigan maqsadimiz yo'nalishi bu o'zim uchun rivojlanish uchun qo'yiladi. Masalan, sport bilan shug'ullanish bo'lishi mumkin, kitob o'qish va boshqa-boshqa, masalan, chiqib gapirish, YouTube misolini rivojlantirish ham bu o'zim uchun aniq, chunki gapirishni o'rganaman, odamlar bilan ulashishni o'rganaman va kameraga qarab ishlashni o'rganaman desam bo'ladi. Va keyingi yana bitta yo'nalish bu ekstremal yo'nalish deyiladi. Masalan, hayotda umuman qilolmaydigan
narsalarni bitta ikkitasini qo'yib ko'raman. O'tgan yilgisidan bu parashutdan sakrash edi. Tepalikdan o'zi qo'rqaman, lekin shuni ham o'zimdan shu qo'rquvni yo'qotish uchun shu parashutdan sakrashni bekor qilishdi o'tgan yil. Bu yilga qoldi, agar ruxsat berishsa, xudo xolisa sakrash niyatim. Asosiy narsalar shu edi. 20-yilga bo'lgan maqsadlar. Instagramda yilni boshida qo'ygan maqsadlarimni qo'ymayman, lekin yil oxirida o'sha o'zim uchun yozib qo'ygan maqsadlarimni qo'yib, atchotini olib boraman. Unda o'sha qaysi berilgan o'zim uchun qo'ygan zadachalarimni, maqsadlarimni erishganim tichka qilib qo'yaman va erishmaganimni X qilib belgilab qo'yaman. Bu yil ham 20-yilda adashmasam 35-40% yana bajardim. Bu ham men uchun katta rezultat. O'sha karantin, ko'pligi karantin sababchi bo'ldi desa ham bo'ladi. Lekin baribir yaxshi rezultat. Bu yilga qo'ygan maqsadlarim juda ko'p. Sekin-sekin o'sha maqsadlarni to'g'ri qo'yishni ham o'rganganman. Va bu yilga qo'yganlarimni astoydil bajarishga harakat qilaman. Bu yillardan asosiysini o'sha aytib o'tdim, YouTube'ga 100 ta video qo'yish yoki o'sha 10 mingta obunachigacha olib chiqish. Sport bilan shug'ullanish o'tgan yilgi maqsadlarimdan katta bir yutuqi. Bu 3 oy, 4-chi oy adashmasam sport bilan shug'ullanishni boshladim, o'zimni yaxshiroq his qilishni boshladim. Yurotganda ham ertalab uyg'onishlarim ham o'sha tanamdagi o'zgarishlarni ham sezdimman. Kamroq kechqurun ovqat yeyishni kamaytirdim. O'sha umuman bir qat yemayman. Faqat bayram kunlari yemasam agar. Va bu yil ham shuni oxirgacha borib, bir yil davomida sport bilan shug'ullanib, o'zim uchun to'g'ri bo'lgan ozishni reja qilib qo'yganman. 15 ta kitob o'qishda o'tgan yilgi maqsadlarimdan biri 7 tasini o'qidim. Bu yil ham 15 ta kitob qo'ydim. Taxminiy spiskam bor, qaysidan o'qishim kerak bo'lgan. Lekin undan tashqari boshqa kitoblar bo'lib qolsa, o'shani ham o'qiveraman. Bu yilga ham 15 ta qo'ydim. Xudo xolisi og'ir anaqa emas, maqsad emas, uni ham yopaman degan umiddaman. Qolgan narsalari bu o'sha materialli narsalar yoki sayohatga bo'lgan joylar va bu yil xudo xolisi oilaviy biznes boshlab o'sha proyekt bor, o'shani ochmoqchimiz, o'shani yurg'izib, o'rganib shu sohani qilmoqchimiz. Bu haqida ham video chiqadi, xudo xolisa aytib o'tmayman. Tayyor bo'lgandan keyin buni ham o'sha videosini olib har bir oyga, 3 oyga bo'lgan atchotlar biznes qanaqa ketayotganini ko'rsatib boraman. Bu yilgi maqsadlarga qo'shgan yana bitta yangi yo'nalish bu 3 ta influencer deyiladi. Misol, obro'li insonlar bilan ko'rishish, o'zim uchun hurmat qiladigan va har doim qaraydigan insonlarim bilan tanishib, ko'rishib, suhbat qilish yoki treninglarga borish. Shu 3 ta odamni reja qilib qo'ydim va yana bittasi bu 10 ta vistifkalarni, ko'rgazmalarni borib ko'rish, o'sha ochilishigami yoki ochilishdan keyingimi. Chunki o'zi qalban yaxshi ko'raman, bu san'at sohasida o'qiganman, kollej paytida rassomchilik kollejida o'qiganda o'zim ham qiziqaman. O'tgan yil umuman karantin bo'lib ham ko'p joylar yopildi, lekin umuman o'zim ham haligacha qiziqaman. Shuning uchun maqsadimga qo'ydim, har kuni ko'rayotganda o'sha yangi qiziq vistifkalar bo'lsa borib ko'rib niyatim bor, o'shalarni bajaraman degan umiddaman. Yangi maqsadlarni har safar o'sha yil oxiriga, yil boshida o'sha o'zim uchun tuzib olaman, chiroyli qilib yozib, telefonimga saqlanib qilib qo'yaman yoki zametkamda turadi va telefonni rasm qilib saqlanib qo'yaman. Har safar uyga kelganda bo'sh qolganda ochib ko'rib, o'zim uchun eslatib turaman. Chunki agar maqsad bo'lmasdan turib, reja bo'lmasdan turib ana qilsangiz, boshqa yo'nalishdagi tez kirib ketish mumkin bo'ladi. Agar eslatib turib o'zingizga nima kerakligini bilib tursangiz, o'sha yo'nalish bo'yicha to'g'ri ketib shularni bajaradi. Xudo xolisa bu yilgi yilni oxirida o'sha maqsadlarimni qanchasini bajardim, bajarmaganimni to'liq atchotini, hisobotini qilish niyatim bor. Shunga hammasini astoydil bitta-bitta bajarishga harakat qilaman. Va sizlarga ham yilni chiroyli boshlab olishni tilab qolaman. Maqsad qo'yinglar, o'sha to'g'ri maqsad qo'yinglar. Bu ham maqsad qo'yish ham o'zi o'rganish kerak. Har xil kitoblar bor, videolar bor. O'sha to'g'ri maqsadlarni qo'yib, o'zingiz uchun kerak bo'lgan zadachalarni, maqsadlarni erishishni tilab qolaman. O'ylagan niyatingizga yetinglar. Videoni ko'rishda davom eting har doim. YouTube kanalimizni ham boshqalar bilan ulashib, layk, obuna, kommentariya yozishni unutmanglar. Xayr, salomat bo'linglar, ko'rishguncha.